Dono xalqimiz yashayotgan umriga sinovli dunyo deya ta'riflaganini ko'p bora eshitganmiz. Ba'zan hayot tashvishlari kimnidir butunlay sindirib tashlasa, kimdir najot axtaradi, umidini uzmaydi, intiladi va yashashga kuch, maqsad topa oladi. Chiroyli va xayrli umr kechirishni o'rganadi. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari bu yorug' olamni ko'ra olishmasa-da, qalb ko'zlari ochiq, yashashga ishtiyoqi baland, matonatli yoshlardir. Tasavvur qiling, ko'zingizni bog'lab qo'ysa, qancha vaqt tura olasiz? Nimani his qilasiz? Asosiysi, bilasizki, ma'lum vaqtdan so'ng ko'zingizdagi bog'ishni yechib yuborishadi va siz yana ko'ra boshlaysiz. Ba'zida hayotdan mo'jiza izlaymiz. Bilmaymizki, tanamiz sog'ligi, teran fikrimiz borligini o'zi bir mo'jiza. Mana bu bejiram, bir-biridan ajoyib buyumlarni siz va bizdek to'rt muchchasi sog'lom insonlar emas, balki imkoniyati cheklangan nurli maskan, maktab internati o'quvchilari qo'l mehnati namunalaridir. Odam qilgan ishni odam qilarkan deydi qahramonlarimiz. Muhim inson qanday vaziyatda bo'lishdan qat'iy nazar, o'zida kuch va shijoat topa olishi lozim. Bu kabi mo'jizalarni yaratishi uchun. Man mana shu nurli maska maktab internatida ishlayotganimga 6 yil to'ldi. Shu yerga kelib bir nimani bildimki, sog'lom o'quvchi bilan nuqsoni bor o'quvchiga dars berish juda ham qiyinligini sezdim. Bu yerdagi bolalar juda ham hunar o'rganishga ishtiyoqmand. Mana shundan foydalanib, texnologiya fanlarida o'quvchilarga ketma-ket har xil hunarlarni o'rgatib boshladim. Masalan, birinchi navbatda bolalarning nuqsonini inobatga oldim. Ularda masalan ilmoqda to'qish, spitsada to'qishdi. Bu ishlarni qila olmagan o'quvchilarga maxsus iplarni olib kelib, o'sha maxsus iplarda to'qishni o'rgatdim. Bizning maktabda faqatgina to'qish emas, pazandachilik to'garagimiz ham bor, tikuvchilik ham to'garagimiz bor. Bu yerda biz mahsulot o'zimiz ishlab chiqaramiz va o'zimizda nima bozorimiz juda ham chaqqon bo'lgan mahsulotlardan foydalanamiz to'g'risi. Keyin ya'ni birinchi o'quvchilarimiz xaridorlari, shu biz maktabimizda ishlaydigan ishchi xodimlar, o'qituvchilarimiz asosan bizdan xaridorimiz. Endilikda masalan o'quvchilarimizni qiladigan ishlarni kengroq ommaga ko'rsatish niyatimiz bor, kengroq bozorda sotish niyatimiz bor. Shuning uchun hozirgi kunda bizni qo'llab-quvvatlaydigan homiylarimiz bor. Shundan foydalanib biz o'quvchilarga mahsulot yetkazib beramiz. Ya'ni yotoqxonada yotganligi uchun o'quvchilarimiz bo'sh vaqt juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun ayniqsa qizlarimizni bo'sh vaqtini unumli foydalanish uchun ularga kasb o'rgatamiz va shu mahsulotlarni yotoqxonada bo'lgan vaqtlarda ular har xil mahsulotdan turli xil buyumlar to'qishadi yoki bo'lmasa bizaga nima kerakligi bo'lsa, o'sha xaridorimiz qaysi narsani to'qishni xohlasa kerak bo'lsa, shuni mahsulotdan to'qib boshlaymiz. Amina Bozorova mazkur internat maktabining 11 sinf o'quvchisi. U bugungi kunda makramali to'quvchi tadbirkor sifatida nafaqat viloyatimizda, balki Turkiya va Rossiya davlatlarida ham o'z ishining mohiri sifatida yaxshi tanilmoqda. Qisqa vaqt evaziga o'rgangan hunari ortidan bugun 100 ortiq mahsulot turlarini o'z qo'llari bilan yaratayotgan yosh tadbirkor ustozi Farida Qo'chqor va hamda volidasi ko'magida ijtimoiy tarmoq marketingini ham yo'lga qo'ygan. Я искала работу себе еще с 8 класса, но я не могла найти себе работу. Ни в 8, ни в 9, ни в 10 классе. Men 8-chi sinfdan boshlab o'zimga munosib ish izlagandim, lekin 9-chi va 10-chi sinflarda ham o'zimga munosib mehnat topa olmadim. Ammo o'tgan yilning so'ngida onajonim menga makramali to'qishni o'rganishimni tavsiya etdilar. Bu yo'nalish menga juda ham ma'qul bo'lib, meni juda qiziqtirib qo'ydi va o'rganishga qiziqish bilan kirishdim. Bu jonim ham xuddi shu yo'nalishda ajoyib buyumlar yaratgan ekanlar. Bu makrama yo'nalishida ajoyib sumkalar, qizlar soch bezaklari, bir qator uyg'ur buyumlari yaratish mumkin ekan. Ilk ishimni albatta bu jonimdan o'rgandim va yostiq uchun jild to'qidim. Lekin ish jarayonida o'zim uchun ajoyib sumka to'qish g'oyasi xayolimga keldi va shundan boshlab ishlash va izlanishni boshladim. O'zim uchun to'qigan sumkani ilk bor ishlatganimda barcha tengdoshlarimning havasi keldi va ular uchun ham shunaqa sumka to'qib sotishimni iltimos qilishdi. Menga bu taklif ma'qul kelib, yana bir ajoyib qo'l mehnatini tayyorladim va mehnatim tengdoshlarimga manzur bo'lganidan quvondim. Shundan so'ng ko'plab sumkalar va qizlar uchun buyumlar to'qib sotib tadbirkorlik qildim. Bu
ish ajoyibligidan o'z ustimda ishlab ijtimoiy tarmoqlardan men kabi o'quvchilar ishlarini kuzatib yangi dizaynlar yarata boshladim. Ijtimoiy tarmoq men uchun katta maydon va ijodimni namoyish etish obyektiga aylandi va tarmoq marketingini yo'lga qo'ydim. Zamonaviy tadbirkorlikda bitta yo'nalishda to'xtab qolish yaxshi emas. Shuning uchun ham yangilikka doim intilaman va yangi ijod namunalarimni yaratib mijozlarga taqdim etaman. Amina haqida gapiradigan bo'lsam, o'zini brendi bor, Amishop degan. Ya'ni men unga ko'proq maslahat beramanki, qadoqlashni o'rgataman, naqshni o'rgataman, keyin rang tanlashni, qaysi nimaga sumkalarga qaysanan rangni tanlashdi, mavsumiy ranglarni tanlab, naqshlarni ham mavsum bo'yicha tanlashni o'rgataman. Bilasizmi, bular maktabda juda ham yaxshi o'qishadi, hamma o'quvchimizda. Bu o'qishdan tashqari bu hunari bu uchun keyingi hayotda juda ham katta yordam beradi. Ya'ni moddiy taraflama, bu bular o'zini hech qachon men nogiron deb chekka olib qo'ymaydi. Bular faqat shu mana keyingi hayotda qanday mahsulot ishlab chiqarishni o'ylaydi, o'sha mahsulotdan qanday foydalanish yoki kimsa uni sotish yo'llarini o'rgataman ko'pincha. Ularni ham niyatlari keyingi hayotda mana shunday san'at mo'jizalarini yaratib, mana elimizga shu narsalarni bunday o'quvchilar hech qachon o'zini mana shunday nuqsonli ekanligini, shu nuqsondan o'ksinayotganini hech qachon ham bildirmaydi bular. Shu maqsadda bular o'z hunari bilan mana shunday hayotda o'rin topishini ko'rsatib bera oladi. Mana bu bir-biridan ajoyib buyumlar, sumkalar qahramonimizning mehnati samarasidir. Salomatligida muammosi bo'lishiga qaramay, hayot qiyinchiliklarini hunarga almashgan qahramonimizning kelajak maqsadlari katta. Yurtda yaratilgan imkoniyat esa ana shu maqsadlarga erishishda poydevor bo'lsa, ustozi va onajonisining qo'llab-quvvatlovi uning o'ziga bo'lgan ishonchini orttirmoqda. Yosh bo'lishiga qaramay to'qish sirlarini tengdosh qizlarga o'rgatayotgan Amina, ularga ham hunar ortidan hayot mashaqqatlarini sabr bilan yengib, elda e'zoz topishga yo'l ko'rsatmoqda. Я не хочу на этом останавливаться. Я хочу продолжать дальше, хочу делать больше работ, хочу сделать много всего, что вот мне нравится, что я. Singari ko'zida muammosi bor tengdoshlarimga ham bu ishni qilishni taklif etaman. Chunki sevimli mashg'ulot salomatlikni tiklashda, qiyinchiliklarni yengishda muhimdir. Buni hayotiy tajribada angladim. Eng tez tayyorlagan buyumlarim yarim soatda tayyor bo'ladi. Tajribadan kelib chiqib, soch taqinchoqlari tez tayyor bo'ladi. Imkoniyati cheklangan, eshitmaydigan tengdoshlarim, siz ham buni uddalay olasiz. Eshitmasangiz-da ko'ra olasiz. Qo'l mehnati orqali bajara olasiz. Men kabi ko'rish qobiliyati past insonlar, siz ham o'zingizda shijoat topsangiz, bu ishni qalbingiz bilan his etib, yangilik yarata olasiz. O'zingizda kuch va shijoat toping. Faqat harakat va mehnatingizga, eng asosiysi, o'zingizga ishonch bering. Inklyuziya barcha uchun teng imkoniyatlar bera oladigan ta'lim. Unda ko'zi ojiz, eshitishida, tayanch harakatida nuqsoni bor yoki sog'lom hamma birgalikda o'qiy oladi. Bugun viloyatimizdagi Nurli Maskan internat maktabida Amina singari ko'plab yoshlar nazariy bilimlar bilan birgalikda amaliy mashg'ulotlarda ham faol ishtirok etish imkoniyatiga ega. Yana bir qahramonimiz Malika Ziyadinova. Tug'ma nuqsoni bo'lishiga qaramay tengdoshlari orasida faolligi bilan ajralib turadi. Chunki bu qiz ham ustozlari ko'magida o'z iste'dodini namoyon eta oladigan va kelajakda o'z tadbirkorligiga ega bo'lmoqchi bo'lgan yoshlardan biridir. Qiziqish boshdan boshlangan, ya'ni boshlang'ich sinflarda unda oddiy tabriknomalar yoki boshqa narsalar yasashdan boshlangan. Keyinchalik 5-sinflarimga kelganda bu paytga kelib to'qish darslari o'tila boshlandi bizga. Kurjakda yoki spisada to'qishlar o'rgatildi. O'qituvchilar qo'limdan ushlab o'rgatdi. Mehr bilan ular o'rgatishdi, chunki bu yerda o'qituvchilar juda ham mehribon. O'quvchilarga boshda kurjakda to'qidim. Kurjakda shapkachalar to'qib ko'rdim. Lekin naqsh chiqarishlarga qiynaldim. Kurjakda naqsh qilish juda menga qiyinchilik tug'dirdi. Shuning uchun pufi iplari degan iplardan xabar topdik va bu iplardan men to'qishni boshladim. Birinchi boshlab o'rgangan narsalarim oddiy to'qishdan o'rgandim, ya'ni sharfchalar to'qishdan. Keyinchalik naqsh bilan to'qish, ya'ni plitchalarni naqsh bilan to'qitdim. Bunda plitcha ancha qalin va chiroyli chiqadi. Bu esa ko'plab maktabimizda o'qituvchilarni buni ko'rdi va
Ular buyurtma qila boshladi. Bitta sharf to'qish uchun 1,5 ta ip ketadi va uzoqi bilan 5-6 soat ketadi. Agar ko'p tezroq ishlasam 3 soatda bitiraman. Maqsadlarim buni ko'proq insonlarga o'rgatish va o'zim ham yaxshi o'zimni ustida ishlab ko'proq mahsulot ishlab chiqarish va bularni xalq orasida sotish, mehnat ortidan moddiy daromad olishga intilish, yaxshi o'qish, universitetlarga kirib katta davlat ishlarida ishlash meni birinchi maqsadim. Hunarni ahamiyati katta, chunki qiz bola ayol kishi o'zi mustaqil uyda biror nima yaratib, ro'zg'orda o'zi foydalanishi uchun kerakli narsalarni o'zi ishlab chiqarib, o'zi tayyorlasa bu ro'zg'or uchun ham foydali. Ya'ni bizni internatimiz yotoqxonali, uydan qatnamayman, ya'ni shu yerda qolaman va qizlarga o'rgataman, chunki bu yerda har bir o'quvchi o'zining qiziqishlari bor. Bularni eshitgandan keyin har bir o'quvchi o'zi qiziqishni boshlaydi. Men esa bu ko'proq o'z dugonalarimga o'rgatib turaman. O'zim biror kishimga o'z bilimimni, o'zimdagi bor iste'dodni o'rgatganimdan juda ham mamnunman, chunki bu dunyodagi eng baxtli kishilar hisoblansa kerak deb o'ylayman. Bu o'quvchilarni har birini o'zi bir mo'jiza yarata oladi, chunki ular o'zlarining imkoniyatini cheklangan deb hisoblamaydi. Chunki bular bemalol har xil turdagi mahsulot yarata biladi. Chunki har birini intilishi juda ham ulug'. Mana shu o'quvchilarimizni zamonaviy to'qishlarni to'qishini xohlayman. Masalan, o'quvchilar bilan ishlagan vaqtimizda ko'pincha biz mana internetdan foydalanamiz va yana zamonaviy kasblarni ko'rib chiqamiz o'quvchilar bilan birga va harakat qilamizki, mana shu bozorbob narsalarni ishlab chiqarishga harakat qilamiz. Bilasizmi, bularni yaratadigan har bir narsasi bu mo'jiza. Hech kim o'ylamaydiki, shuni o'quvchilar shu narsani yaratdi. Men masalan Ziyadira Malik haqida gapiradigan bo'lsam, Malika juda ham tirishqoq qizimiz. U masalan spitsada yoki ilmoqda to'qishni uddalay olmaganligini o'zi aytib va bu borada menga yordam so'ragani uchun men harakat qildimki, Malika imkoniyatidan kelib chiqib ip tanladik va naqshlar o'rgatdim. Men o'ylamagandim Malika shu bergan ishimni bir kunda emas, yarim kunda bajara oladi deb. Hatto sog'lom odam bu darajada bu ishni qila olmaydi. Ammo Malika shunday san'at yaratdiki, buni ko'rgan o'qituvchilarimiz hech ham o'ylamadiki, Malika shu narsani, chunki Malikada ko'ruv juda ham pastligini, bu ishni yaratganligiga ishonishmadi va kelib ko'rishdiki, dars vaqtlarimizda Malikani to'qigan narsalarni hammasi bu mo'jiza ekanligiga amin bo'lishdi. To' Navoiy shahridagi ko'zi ojizlar maktabiga olib kelishmaguncha mening ko'zim ojiz degan tushuncha bo'lmagan. Uyimdagilar ham ko'zi ojiz ekanimni bildirishmagan. Keyin bildimki, tug'ilgan vaqtimda taqdirimda shu bitilgan ekan, deydi yana bir qahramonimiz Sadoqat Yaxshiboyeva. Bugungi kunda ta'lim maskanida a'lo baholarda o'qib, bo'sh vaqtlarida hunar o'rganayotgan bu qahramonimiz ham endilikda o'zi mustaqil ravishda tikish bichish ishlarini qila oladi. Chunki ustozi va Malika Ziyadinova ko'magida qo'lda to'qishni o'rgangan Sadoqat bugun uy ro'zg'or buyumlarga birinchi buyurtmalarni qabul qilmoqda va bundan quvonchi cheksiz. Borisi, endi u o'z mehnatining bahosini biladi. Eng avvalo, inson dunyoga kelganda uni o'zining maqsadlari bo'lishi kerak. U qanday bo'lishdan qat'iy nazar, nuqsonlimi, sog'lommi? Biz nuqsonli bo'lib tug'ildik deb hech qachon nolimasligimiz kerak. Men 1 sinfdan Navoiy viloyatidagi ko'rish imkoniyati cheklangan maktabga kelganman. Va bu yerda shuni sezganmanki, o'qituvchilarni, bolalarni mehri bu yerda boshqacha, juda kuchli. Ustozlar shunchalik mehr beradiki, tushunmagan narsalarimizni o'rgatishadi va shu sharoitlar yaratishadi. Bilmagan narsamizni qaytadan tushuntirib, mana shunday qilasan deb o'rgatishadi va mehnat darslarida ko'proq asosan bizga e'tibor beradilar ustozimiz va to'qishni, yasashni o'rgatadilar. Eng avvalo sovundan gul yasash, to'qish, plit, sharf to'qishni o'rgandim.
eng avvalo qiz bolani qo'lida bir hunari bo'lishi kerak. Qo'ning hunari bo'lsa hech qachon kam bo'lmaydi. Men kelajakda o'zi yurist bo'lmoqchiman, nasib bo'lsa, va insonlarning huquq-huquqlarini himoya qilaman va men o'z hunarimni kelajakda yoshlarga o'rgatmoqchiman. Va ularni ham o'zim kabi va boshqa insonlar kabi barkamol inson qilishga yordam beraman. Men bu maktabga 2-sinfdan kelganman. Bu yerda shu narsalarni o'zimiz yasaymiz, hamda bu yerdagi o'quvchilar o'zi biror nima yaratishga qobiliyati bor. Bu yerda o'qituvchilar o'quvchiga mehribon, tushunmagan narsasini o'rgatadi qaytishdan. Bu yerda maktabimizda 4 mahal ovqat beradi, bizga sharoit yaratilgan. Kechqurun bo'sh vaqtlarimizda esa shu to'qiyotgan ishlarimizda, yasagan narsalarimizda yasaymiz. Bu dugonalarimdan ichidan Malika, Yaxshiboy va Yaxshiboy Sadoqat, Muxtor Sadoqat ham yaxshi yasaydi. O'shalardan o'rganishni istayman. Bu yerda nafaqat ustozdan hamda tengdoshlarimizdan o'rganishimiz mumkin. Kelgusida maqsadim o'qishga kirish. Men shu yoshligimdan yasashga, mehnat darsiga qiziqqanman. Katta bo'lganimda mehnat ustozi bo'lmoqchiman. Kelajakda yoshlarga o'rnak bo'lishni istayman. Siz tasvirda ko'rayotgan har bir qizlarning qalb ko'zi ochiq, yuragi orzularga umid bog'lagan bu yosh nihollar ertaga hayotda o'z o'rinlarini topishlari uchun hunar o'rganib, ildam odimlashmoqda. O'zim shu mana bu to'qishni, taqinchoqlar yasash, abadoklar yasash, tikishni o'zim uchun o'rganmoqchiman kelajakdagi maqsadlarim uchun. Men bu to'qishni 4-nchi sinfligimdan o'rganganman. O'zim jinlarimga sovg'a qilganman. Ko'pincha paypoqchalar, shapkachalar, zinfirchalar sovg'a qilishdan o'zlari ham xursand bo'ladi. Buni kim to'qidi desa, o'zim degan paytlarim o'zlari xursand bo'lib qolgan. Masalan, menga bu to'qishni Farida Suvonovna o'rgatganlar. Kelgusidagi maqsadlarim o'qishga kirishim kerak. Birinchi oliy maqsadim hunar ortidan ko'p pul topib, ota-onamni hajga jo'natish. Orzuli dunyoda orzular qilib, sarobu armonni bir chetga surib, yuragingiz yashnab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Men bu yerga 9-sinf sinfdan kelganman. Hozirda 11 sinfni o'qiyman. Bu maktabda hamma sharoitlar bor. Bir-biriga mehribon, nazariy darslar bilan birga amaliyotda ham o'rganamiz. Bu yerga kelib to'qishni, turli xil buyumlar yasashni, sovundan gul yasashlarni, tikishni o'rgandim. Bu o'rgangan hunarlarim orqasidan kelgusida yaxshi daromad qilishni xohlayman. Hunar o'rgangan paytda insonning kayfiyati, ko'ngildagidek chiqishi, bu ham insonga kayfiyat bag'ishlaydi. Kayfiyati yaxshi bo'lgan insonlarni salomatligi ham yaxshi bo'ladi. Men bu to'qishni, sovundan gul yasashlarni Farida Suvonovnadan o'rganganman. Mana shu o'qish jarayonimda ko'plab tanlovlarda o'rin olib kelganman. Men bu o'rgangan hunarlarimdan juda ham xursandman. Ta'lim bergan ustozlarimga kattakon rahmat aytaman. Dunyoda shunday insonlar borki, ularga ta'rif berish qiyin. Ba'zilarda chuqur bilim bor, lekin ularda iste'dod yetishmaydi. Ayrim odamlarda kuchli iste'dod bor, ammo yetarlicha bilim ko'nikmalariga ega emas. Yana kimlardadir iste'dod ham, bilim ham yuqori darajada. Lekin insoniylik jihatidan ularni maqtay olmaymiz. Yana bir sanoqli sara insonlar toifasi borki, ulardan teran bilimni ham, kuchli iste'dodni ham, ajoyib insoniylik fazilatlarini ham topa olasiz. Bugungi qahramonlarimiz ham ana shunday, jismonan imkoniyati cheklangan, ammo qalb ko'zi va yuragi uyg'oq, haqiqiy iste'dod egalaridir.
ular o'zlariga yaratilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanayotgan, haqiqiy mo'jiza yaratib, hayotda o'rinlariga ega bo'lishga intilayotgan matonat sohibalaridir.